Hapsizlik komitetimizin obro'yini juda ko'taraman. Hozir qo'l qo'ymizlarga uy qo'yaman. Oilaga ko'p aytaman. Lekin bir narsani 100% vaziyatni uxlaganlaringda tush ko'rganlaringda bilmasligim mumkin. Boshqa hamma narsani bilaman. Ochig'ini aytishim kerak, iqtisodiyotimiz juda og'ir vaziyatda, juda og'ir kunlarni boshdan kechiryapmiz. Qaniydi qo'limda bo'lsa, birinchi navbatda maktab o'qituvchisining oyligini 10 barobar oshirib qo'yardim.